Конечно, Кири. Как Кири мас бумаслига мумкуна маску, масалан. Borishimizda bor bir joyga boshqa qaniga bizda juda ham transportlayam yo'llarimiz anaga bilsanglar voy mana masalan 26 marshrutka olmaydi rasi mana hozir men malaka oshirishdaman lichni o'zim ishxonamdan mana bir oyga juda ham qiynalyapman shunaqa qiynalyapman qiynalganda ham dahshat 26 ga pirs 2 ta transport bilan kelaman de mana shu uyimga kelish uchun men 2 ta transportdan kelyapman agar metro bo'lsa menimcha вообще zo'r bo'lardi 9'dan 15 deken 9'da menga domlalar aytadiki shu yerda bo'linglar. Ularga qiziqmas, mana qatta Sergelidan kelyapmanmi? Ekonom birinchi uchun cho'nchagimizga. Men masalan 1800 so'm bilan 26 da borsam, 2000 so'm bilan men kechikmayman chunki taksida boryapman. Hisoblayvering, grubbi 4000 so'm boryapman, 4000 so'm qaytyapman. Abetim bor. Voy zo'r bo'lardi metro bo'lgan. Endi bizga ham eshitdi, bizga ham xudo xolasa. Bo'lsa yomon bo'lmasdi bu narsalar. Dunyo toshqin suvlar to'lqin o'tolmayman.